Assalomu alaykum, baraka To'rtko'l kanali obunachilari, hammangizga xayrli kun. Bugun To'rtko'l tumani mol bozorida qo'chqor bozor narxlari bilan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tamiz. 26 oktyabr. Assalomu alaykum. Chizomat tursa og'a? 2800 dan. Savdosini bersin. Necha so'm ekan bu qo'chqor? Assalomu alaykum. Sizdan emasmi? Yo'q, bizdan emas. Assalomu alaykum. Necha so'm aytasiz? Bizlardan it mut oldu emas. Berasan oldi. Qo'chqorni olib turibman. Berasanmi? Yo'q. Ber! Ber deganingiz yaxshi. 3 million 600 so'm. Ber, 36 oldu. Necha so'm ekan baho qo'chqor? Yo'q, bahasi necha so'm? 3,5. So'm bahasini aytib bering. Zayli kun o'zingiz tushib turamiz. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Buni Ha, 3,5 deb turibdi. 3,5 million. Bozor necha so'm sotib turibdi? 2,5 nari so'rab qo'ying. Savdosini bersin. Necha so'm ekan bu qo'chqor? Ay, 4,5 million. Bozor necha sotib turibdi? 3,5 ay. Savdosini bersin og'a. Necha so'm? 5 so'm. 5 million. Bular 4,5danmi? Avo. Bozor necha so'm sotib turibdi? Beshlikni to'rtdan so'radilar. Endi uni 3,5 so'rab turibdilar. Buni ham 3,5 so'rab turibdilar. Necha bo'lsa berajaksan? Qaytmaysanmi umuman? Sal ko'rsa beramiz. Sal ko'rsa berasan. Telefon nomeringcha постоянный topilamizanda ko'y. Avo, avo. 88 787 98 10. 98 10. Ading kim? Jahongir. Jahongir. Постоянный qo'chqor qo'y topiladi sanda. Yaxshi. Og'a necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 6 million. Bozor necha so'm soat turibdi? Ay, bozor so'radimi? 4,5. Ha, 4,5 Savdosini bersin og'a. Assalomu alaykum. Necha so'm aytib tursiz og'a? 6 million. Bozor necha soat turibdi? Bozor 47 48. 748. Bagisini Buna 5 oy o'zi bor. 5 million bo'lsa. Buni 43 ga qo'ydi. Ha. Savdosini bersin og'a. Rahmat. Assalomu alaykum. Necha so'mdan ekan qo'chqorlar? Ay, 4. Qaysi 4 million? Shoxlang, qo'ylaning. 3 million, 3,5 million. Постоянный topilamizmi sizda? Telefon nomeringicha? 88 508 25 21. 25 21. Qo'y topiladi deb o'ylayman. Bo'ldi. Adres kim? Ozod. Ozod bilan xabarlasharsiz.